qizim. İş qilib ishlaring yaxshi? Rahmat. Ana kundagi italyanlar kelib, shartnomaga qo'l qo'yishdimi? Ha. Ha, yaxshi, yaxshi. Dadangga yaxshi qarayapsanmi, qizim? Ha, albatta, oyijon. Ularga yaxshi qarayapman. Voy, seni bilaman, bilaman seni. Shahriyor yaxshimi? Ishlari joyidami? A, Shahriyor yaxshi, yaxshi. Sekin sekin hamma narsa o'z iziga tushyapti, ha? Mana o'zi ham kelyapti. Shahdam qadam bosib, mana. Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisan ukam? Ishlaring joyidami? Rahmat. Opa, sizni sog'indim. O'rningiz juda ham bilindi. Uka jonim, men ham seni juda sog'indim. Mana shunday shumliklaringni yaxshi ko'raman-da. Endi seni uylantirishimiz kerak. Oyimga bir yordamchi kerak. Biz bu mavzuda gap ochib qo'yganmiz. İşini ham boshlab yuborganmiz, muhabbat. Yaqinda qiz ko'rgani boraman. Kim ekan bilsam bo'ladimi? Opa, bu siz kelishingizga sovg'a bo'ladi. Ishqilib, model qizlardan birimasiz. Voy. Yana boshladingizmi? Mayli, opa, o'zingiz ehtiyot qiling. Kiyim almashtirib chiqing. Voy, sizlarning mehribonchiligingiz 5 daqiqaga yetmadi-ya. Bo'pti, bor. Ey, muhabbat. Oyi, siz aytgan qiz bilan gaplashdim. Ularni uyiga borishingiz mumkin. Voy, qanday yaxshi, o'zimni to'ychog'im. Oy, muhabbat. Ukeni tez uylantiradigan bo'ldik. Eshitdingmi? Oy, u topgan qizlarni yaxshilab surishtiring. Shahriyorni bilasiz-ku. Ularni ko'rinishiga uchadi. Tag zotini yaxshilab surishtiring. Bir marta tanlagan qizini ko'rdim. Voy, albatta, muhabbat. Albatta surishtiraman, qizim. Ovqat poqatini beri. Bo'lmasam hozir ovqatini vaqtida bermasam uydan chiqib ketadi ishlasa yemasdan, xo'pmi? Dadangga yaxshi qaragin qizim. Bo'pti, ko'rishamiz, yana gaplashamiz, xo'p? Bo'pti, bo'pti, bo'pti qizim, bo'pti. Ha, qizim. Xursandsan? Ha, tog'ing aytgan narsalaringni olib keldimi deyman-a? Ha, albatta. Mana, ko'ring telefonni. Zo'r. 3ta kamerali yana. Zo'rmi? O'zi tog'ingni uyg'otdingmi? Voy. Akam chiqib ketdilar-ku. Qayoqqa chiqib ketadi? Bilmayman, chiqib ketdilar. Voy. O'zi charchab kelgan bo'lsa, biz uni poylab o'tirgan bo'lsak. Ma, ichib turchang. Hozir gaplashaychi. Toba. Alo. Alo, Abbos. Ha, opa, assalomu alaykum, eshitaman. Qayerlarda yuribsan, qayerga ketib qolding? Seni poylab o'tiribmiz-u. Charchab kelgan bo'lsang. Opa, ozgina ishlarim bor edi, shuni bitirib yuborishim kerak. Iye, a choying ichib ketmaysanmi? Choy ham ichmay ketibsan. Aytyapman-ku, opa, ozgina ishlarim bor, shuni bitirib olib o'taman, xo'pmi? O'zingiz ishlar bilan charchab qolmadingizmi, opa? Yo'q, hey, nega charchayman? A bu Samiradagi yordamchini tashlab ketgan bo'lsang menga. Samirani o'zi ishlari yaxshimi? Tikuv fabrikasi ochilishini qachonga belgiladi? A, sen kelishing aniq bo'lmagani uchun men uni bu narsa deb aldab turgan edim. Sen tufayli yolg'on gapirishga ham majbur bo'ldim. Mayli, kechiring opa. Endi gapirgan bo'lsangiz, ukangiz uchun gapiribsiz-da. Voy, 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 hey, o'zimi erkatoy, ukajonimdan. Bo'pti, o'zing ehtiyot qilgan, xo'p? Xo'p, opa. Lekin men kelganimni hech kim bilmasin, xo'pmi? Xo'p, xo'p, xavotir olma. Xo'p, bo'pti. O'zingni ehtiyot qil. Ha, gaplashdingizmi? Ha, ishlari bor ekan. Ol. Qani, o'zi nima olib kelibdi? Mana, telefon olib kelibdilar. O, qani, rasmga tushaylik. Rasmga tushamiz. Selfiga tushamiz. Ol, tez-tez ye.
Nigora. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz Nigora bo'lasizmi? Ha, men Nigoraman. Men Shahriyorning onasi bo'laman. Ismim Yassar. Ha, yaxshimisiz? Ahvollaringiz yaxshimi? Rahmat, hammasi yaxshi. Nigora qizim, siz bilan bugun uchrashsak bo'ladimi? Hozir ishda edim. Kechiro, ishdan chiqib ko'risha olaman. Mayli. Men sizni kutaman. Ishingiz tugashi bilan menga qo'ng'iroq qilsangiz, qayerda uchrashimizni aytaman, xo'pmi? Xo'p, mayli. Mayli, ko'rishguncha. Nigora. Qanaqa qiz ekan? Assalomu alaykum. Shahzoda Sulaymonova. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi. Mana, ko'tarinki kayfiyatda yangi kunni boshlab oldik. Bugun yaxshi kun bo'lishi aniq. Albatta. Samira, sizga bir shoshilinch xabarim bor. Xo'sh, qanaqa xabar? Samira, ertaga sizni yangi tikuv fabrikangizni ochilish marosimini o'tkazishimiz kerak. Ah, nima uchun? Nimaga bunaqa tez? Yaqinda bu masala bo'yicha siz bilan gaplashgandik. O'zingiz kechiktirishni so'radingiz. Samira, xabaringiz bor. Kecha hamkorlar bilan ko'rishgan edim. Ertaga ularni vaqti bo'lar ekan. Shuning uchun bu insonlarni mana shu marosimda qatnashishi sizga yangi imkoniyatlar beradi. Mana shuning uchun ham ishni boshlamasak bo'lmaydi. Menimcha, men hali bunga tayyor emasman. Bilasizmi, tashkiliy ishlar ham bor, qolaversa bu ishlarni shoshmang. Siz bundan hech xavotir olmang. Xo'pmi? Hozirni o'zidan tayyorgarlikni boshlaymiz. Bugun hamma shu ish bilan band bo'ladi, xo'p? Shahzoda Sulaymonova. Samira, iltimos, e'tirozga o'rin yo'q. Tezlashing, bo'la qoling. Bu ishlaringizni yig'ishtiringda, ertangi ish uchun tayyorgarlikni boshladik. Qani, bo'ling. Keling, keling. Bo'la qoling, vaqt ketyapti. Keling. Yoqimli ishtaha. Rahmat. Meni ham qornim ochdi. Siz ham tushlik qilmaganmidingiz? Yo'q, sizni chaqirishingizni poylab o'tirgandim. Bilmabman, bilganimda taklif qilardim. Hozir sizga ham ovqat tushib kelaman. Yaxshi bo'lardi. Nima kechim bo'lib qoldingiz? Tezroq olib kelsangiz-chi. Sardor Kamalovich, haligi nima bo'ldi, tinchlikmi? Sizga ovqat qolmabdi. Ha. Nimaga? Hammasini yeb qo'ydingizmi? Yo'q, men yemadim. Ha, mayda. Sardor Kamalovich, men sizni tushlik qilgansiz deb o'ylagandim. Agar siz yeyishingizni bilganda ovqat qo'yardim.
Mayli kerakmas, qornim to'ydi. Shu ovqatni yeng. Meni qornim to'q, o'zi shunchaki erimay uchun yemoqchi edim. Oling. Mayli, siz uchun yeyman. Yana bitta sanchqi olib keling, birga yeymiz. Yo'q, bemalol yeyavering. Men sizga choy damlab kelaman. Men bitta shart bilan yeyman. Qachonki birga yesak, o'shanda yeyman. Bo'lmasa chiqib ketaman. Mayli. Noqulaydi. Hammasi joyida. Qani oling. Qani? Oldik. Siz ishtahangizni ko'rib, meni ham ishtaham karnay bo'lib ketdi. Oling. Juda ham chiroyli qiz ekansiz. Ilohim, taqdiringiz ham shunday chiroyli bo'lsin. Rahmat. Qizim, siz o'qiysizmi yo ishlaysizmi? O'qishni tamomlab, hozir modeller dizaynerligi bo'yicha ishlayman. Ha, ha. Modelman deng? Modeller dizaynerman. Biz o'zimiz yaratgan liboslarni turli podiumlarda olib chiqib reklama qilamiz. Ha. Men haqimda Shahriyor sizga gapirganmidi? Kecha to'satdan aytib qoldilar. Men ham hayron qoldim. Nima sizlar avvaldan tanishmasmisizlar? Yo'q, tanishganimizga hali ko'p bo'lmadi. Bir-birlaringni yaxshi bilmay turib, turmush haqida qaror qilganlaringiz meni hayron qoldiryapti. O'zi qanday qilib tanishib qolgansizlar? Tanishimiz ham tasodifiy bo'lgan. Men bir kun ishdan chiqib ketayotsam, mashinalarda turtib yubordilar. O'shandan beri tanishmiz. Mashina tasodifan turtib yuborib tanishganmisizlar? Qiziq. Qizim. Shahriyor. Meni yolg'iz o'g'lim. Men uni taqdiri haqida juda qattiq qayg'uraman. Sizlarning kelajagingiz uchun ham biz ota-onalar javobgarmiz. Bilasizmi? Men hali Shahriyor ekan bilan turmush qurish haqida o'ylab ham ko'rganim yo'q. Tushunarli. Nigora. Agar sizda o'g'limga nisbatan jiddiy munosabat bo'lmasa, tinchgina bunga chek qo'yganingiz ma'qul. Meni kechiring. Balki siz oldingizda adobsizlik qilgandirman. Lekin men o'z kasbimni sevaman. Shuning uchun men hali karyeram haqida o'ylashim kerak. Shahriyor ekan bunaqa tez qaror qabul qilishlari to'g'risi meni ham dovdiratib qo'ydi. Men nima deyishni ham bilmay qoldim. Kechirasiz. Endi menga ruxsat. Mayli, bora qoling. Mayli, yaxshi qoling. Bu yoshlarga nima bo'lgan o'zi? Umuman tushunmayapman. Hayot uchun mas'uliyat qani? Tavba. Hozir. Assalomu alaykum qizim, yaxshimisiz? Rahmat, keling. Kechirasiz, haligi rahmat xudoga shukr. Ha, shu.
Xudoya shukr, manzilda adashmabman. Adashmang, siz keling, kiring. Ha, keldim. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Tuzumisiz? Rahmat. Bezovta qilib qo'ymadim, bolam. Yo. Keling. Xo'p, rahmat. Rahmat. Kiring. Xo'p. Rahmat. Keling, xush kelibsiz. To'rga chiqing. Shu vaqt bo'ling. Qani o'tiring. Ilohim, ilohim. Tinchlik omonlik, tansihatlik, xotirjamlik bo'lsin, ilohim hamisha to'ylar bo'lsin. Amin. Alloh akbar. Xush kelibsiz, mehoz. Voy, yo, oborasi yo, hozir. Ay. Ha. Xush kelibsiz. Ovora qilib qo'ydim asiz. Yo'q, ovorasi yo'q. Xush kelibsiz hozir. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Yaxshi keldingizmi? Yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi yuribsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat qizim. O'zingiz yaxshimisiz? Qizim, haligi so'ragan aybi yo'q. Ismingiz nima edi? Ismim Ozoda. Ha, Ozoda xon. Men haligi Ramziddinni buvisib olaman. Yo'g'i? Ha, ko'p eshitganman Ramziddinni buvlar bo'lasizmi? Ko'p eshitgandim, ko'p gapiradi aziz. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Nurli ayol ekansiz juda ham. Rahmat. Rahmat qizim. Men haligi Aziza xonni Ramziddin jonimga so'rab kelgandim. Boy. Choydan ich. Rahmat. Qizim, haligi ota-onangiz bormilar? Yo, ular avtohalokatda olamdan o'tishgan. Aziz ikkalamiz qolganmiz. Voy. Keyin ota-onamdan keyin qarindosh urug'im yo'q bo'lib ketishdi. Uzr bolam, eski xotiralaringizni eslatib yubormang. Yo, hech qisi yo'q. Demak, bu uyda Azizaxon bilan birga turarkansizlar-da? Ha. Birga turamiz. Shunday. Ijarada turamiz. Azizaxon qizim. To'g'risini aytsam, Ramziddinni sizni singlingizda ko'ngli bor ekan. Shu nabiramni ko'zim ochiqligida baxtini ko'ray deb shoshilib qoldim. Haligi bir-ikkita joylarga sochib borgandim. Nimagadir biz to'g'ri kelmadikmi, o'xshamadi-da. Shunga Ramziddinni o'zi bilan yoqtirgan qizing o'zi bormi deb so'rasam, Azizaxon aytib qoldi. Shu singlingiz haqida gapirsa, nabiramni ko'zlarida quvonch paydo bo'lib porlab ketadi-da. Voy, bilasizmi? Aziza bilan Ramziddin bozorda ishlab yurgan paytlardan beri tanish. Ularni o'sha paytlari munosabatlari qandaydir jiddiyligini sezgandim. O'ylab yurdim. Endi Aziza bilan shu mavzuda gaplashgandik. Biz Ramziddin bilan shunchaki do'stmiz deb qoldi. Shunga bilmasam endi hayronman, bu taqdir. Ularning o'rtasiga tushib bo'lmaydi. Demak, Aziza xonni boshqa tanlagani bor ekan-da. Menimcha shunaqa bo'lsa kerak, shunaqaga o'xshab qoldi. Mayli qizim. Bu taqdir. Taqdir. Biz endi yoshlarni majburlab hech qachon bir narsaga erisha olmaymiz. Bu jon uzr. Biz ularning orasiga tusha olmaymiz. Bu taqdir. Mayli bola. Endi men bora qolay. Ilohimin, hamisha yaxshilik bo'lsin, to'ylar bo'lsin. Alloh xayr. Mayli. O'tirsiz bo'lardi, ovqat qilardim. Rahmat, bola. Yaxshi yetib oling, sog' bo'ling. Rahmat qizim. Keling yana. Siz ham bezor chiqib qo'ydingiz. Xo'p, bemalol. Xush kelibsiz. Hamma dekoratsiyachilar band. Bir kun qolganda-ya. Balki Instagramdan qarayman. Xo'sh. Декорат. Мана чықтыку? Кани коречі, декорейшн наргиз. Ишлар ям яхшы. Кани бір гепляш в коречі. Телефон рақым ям.
Allah salam aleykum. Aleykum salam. Bu dekorasyon Nergiz mi? Ha işte ben. Yaxşı mısınız? Rahmat. Benim ismim Samira. Tanışken de bilesiniz mi? Menge zütlik bilen ertege yok dekorasyon kere gidi. Hoş. Ertege modeler yine açılış maruz mıydı? Çünkü ertege vaktiz var mı? İltimos fakat vaktim yok demey. Modeler uyu açılmakta mı? Ha. Modege, modelyerlege, dizaynerlege ciddi kızık aman. Aha. Vaktimiz yok da lekin siz için mayla. Yok e, rahmat kottako. Manzili yubar siz, çöleşip gelemiz. Hazır siz gez, mesele yubar mı? Rahmat. Hop, rahmat. Hop. Ay, Xudoga şükür, toptam. Endi, kiyimlerini tayyorlayman. Hammasi zor bo'ladi. Oyi, hech qayerga ormayaptimi? Yo'q, qizim. Hammasi ortda qolgandan xursandman. Bilardim, sen bularni yengishingni. Aziz aka, sizga rahmat. Durdona, bo'ldi, ko'p gapirma, urinib qolasan. Assalomu alaykum aziz aka, mumkinmi? Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Kelinglar bolalar. Va alaykum assalom. Nima qilib ovora bo'lib yuribsizlar? Ovorasi bor ekan aka. Siz yaxshimisiz? Mana bu gullar sizga. Voy, rahmat. Rahmat. Aziz aka, barchasi ortda qolgandan xursandman. Ha, biz tashqariga chiqaylik, ha? Ha. Qani, yuringlar. Yuring. Oyi, qarang, gullar rossa chiroyli ekan, ha? Senga o'xshar ekan. Kelganinglar uchun rahmat, bolalar. Aziz aka, nimaga rahmat aytasiz? Yaqinlarni ko'rish bizning burchimiz-ku. Aziz aka, bizdan biror xizmat kerak emasmi? Hammasi joyida, bolalar. Sizlardan faqat bitta yordam kerak. O'z maqsadingizni amalga oshirishingiz uchun puxta ishlashingiz kerak. Tez orada dostonni, kitoblar olamini ham ochamiz. Ungacha Durdona ham oyoqqa turib oladi. Durdona doston kabi kitoblarni juda ham yaxshi ko'radi. Yo'q-e, rostdanmi? Unda men ularga bir dunyo kitoblar sovg'a qilaman. Xudo xohlasa. Aziz aka, hammasi siz aytganday bo'lyapti. Bunga ishonaman. Unda biz bora qolaylik. Biz ketaylik. Xo'p. Kitoblar olamiga mebellar kelish kerak edi. Shuni qabul qila olishimiz kerak. Mayli. Mayli aka, sağ bo'ling. Ishlarga omad. Yaxshi to'linglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke bola jonim, ke. Yaxshi o'tiribsizmi? Bugun o'zim sizga xizmat qilaman. Oo, rahmat. Rahmat, rahmat bola jonim. Oyi, Nigorani uyga bordingizmi? Bormadim. Qizni o'zi bilan ko'rishdim. Tushunmadim, uyga bormadingizmi? Men avval qiz bilan ko'rishib, qizni bilay deb uni kafega taklif qildim. Qana qilib uni qayerdan topdingiz uni? Telefon raqamini topdim. Telefon raqamini qayerdan topdingiz? Ey, qo'ysang-chi. U bilan ishing bo'lmasin. Asosiysi, qiziq qanaqaligini bilib oldim. Xo'sh, qanaqa ekan? Ha, Shahriyor, u qiz senga to'g'ri kelmaydi. Nimaga to'g'ri kelmas ekan? Ey, Shahriyor, o'zi tanishganlaringa hech qancha bo'lmabdi. Bir-biralaringni yaxshi bilmay turib, qanday qilib jiddiy hayotga qadam qo'ymoqchisizlar, hayronman. Uning ustiga avvalgi qizingga o'xshab model ekan. Xo'sh, nima qilibdi model bo'lsa? Nima, modellar odam emasmi? Yo'q, unday demoqchi emasman. Gap kasbida emas. Gap uni tarbiyasida, odobida, muomalasida. Xo'p, tarbiyasiga, odobiga nima qilibdi? Shahriyor, men u bilan yuzma-yuz gaplashdim.
uning rejalari umuman boshqa. U hali turmushga chiqishga tayyor emas. Xo'sh, endi nima bo'ladi? Men bu qizga uylanishingga umuman qarshiman. Endi bundan keyin meni aytganim bo'ladi. Men o'zim senga qiz topaman, o'sha qizga o'zim seni uylantiraman. Gap tamom. O'zi meni fikrim bilan hech kim qiziqmaydi. Bilganingizni qiling. Shahriyor yana boshladingmi? O'tir. O'tir. Shahriyor. Qachongacha mana shunday tajanglik qilib qiynaysan odamni? Qachon aql kiradi senga? Ey! Ko'tar, ko'tar, nomard, ko'tar. Yana boshla. Ibora. Bo'lan doğru nega telefonini ko'tarmaydi? Nega ko'tarmaydi? Ibora dedim-ku. Oxirgi paytlar u o'zgarib qolgan. Jamshid. Atrofingdagilar sekin-sekin yo'q bo'lib ketishyapti. Kecha tim yaxshi, bugun esa yomon. Qoldim marosatda.